Assalomu alaykum hammaga. Bugungi bozorimizda quyonlardan boshlab oldik. Flandr quyonlar mana narmoda, ya'ni bir juft ikkalasi 700 mingdan deyaptilar donasini. Ana korobkadagi bachalari ekan. Bachalarni 100 mingdan deyaptilar. Mana Jersey gigant jo'jalari 60 ming so'mdan. Oxirini 45 dan qilib beribdilar. Jersey gigant bu ham 150 ming so'mdan ekan. Dan berdim yangani qolgani 45 dan. Endi tanlab bo'lganlar oxiri kamroq qolgan. Beri yomoni yo'q bo'ladi, hammasi bir xillar standart. Tavuqlari 300 ming 350 ming so'm, xo'rozlari 400 ming 450 ming ekan. Jersey gigant 8 oylik. Xo'roz jo'jalar oliq chiqarmaydi. Yosh 90 mingdan deyaptilar. 90 ming so'mdan xonaki xo'rozchalar. 50 mingdan sotilib ulangi jo'jalar. Salamini bitta naql olib yerga. Yer oltida olib ketsin. 10 ming so'mdan mana bedanalar. Yana narxidan o'tib beradilar. Qum tug'ib o'tiribdi. Ketmaydi. 10 mingdan. Yangi tutilgan bedonalar 100 mingdan savdosi bo'lib o'tiribdi. 100 ming so'mdan deyaptilar. 100 ming so'mdan bedona. Moda kurkalar 300 ming so'm. Kurkalar modalari 300 ming so'mdan. Ikkita nari bor ekan, ikkita nari kattarog'i 600 ming, maydasi 500 ming. Narlari 600 ming kattasi, 500 ming maydasi. Nar kurka. G'ozlar uchalasi 400 ming. Ikkita g'oz 900 ming so'm. Bitta nar, ikkita moda. 50 ming so'mdan mana katta. O'qlar bor. O'qlar kestirib beramiz, bittaga uchray qo'llab bersa. Ellik ming so'mdan. Oppoq kaftarlar. Quyoncha qancha ekan? Quyoncha 100 ming. Nar quyon 100 ming so'm. Telefon raqami ayting. 88lik 88lik 808 808 1929 telefon qilib olaverasizlar kelishib. 30 ming so'mdan baliqlar 25 ming 30 ming so'mdan ekan. Mana qolgan bachalari ham bor. Baliqlar 30 ming so'm. Kuchukcha 50 ming so'm ekan. Quyon bacha 100 ming so'm ekan. Kattasi bor ekan bera bo'g'iz 300 ming. Bo'g'iz ekan bu 300 ming so'm. 300 ming ekan bo'g'iz.
Sarvar Indutga qancha? Indutga qancha? 150 ming motiyon. 150 ming so'm Indutga. Kavobilik aksakan kaftarlar. Kavobilik akbar avchi. Mana baliqlar yana kelgan har xilidan 10 ming so'mdan 30 minggacha ekan narxi. Akvariumlarning narxi 13 litrlik dedilar. Akvariumning narxi 50 ming so'mdan dedilar. Razmeriga qarab har xil bor ekan akvariumlar. Mana shular 50 ming so'mdan. Mana baliqchalar 300 ming so'm. Buni ishlayapti. 10 mingdan 300 minggacha baliqlar. G'oz jo'jalar mana. Mana yana g'oz jo'jalardan kelgan 100 ming so'mdan. Narxini 100 mingdan deyaptilar. Ikki ming so'm fabrishni jo'jalar. Xonak jo'jalar ham chiqqaniz bozorga videoga olib ulgurmadim, sotildi. Talab ko'p, 12 ming so'mdan sotilibdi. 100 ming so'm ekan bu tovuq. 100 ming so'm tovuqcha. Oq xo'rozcha 40 ming. Mana bularning ham narxi 40 ming so'mdan. 40 mingdan deyaptilar. Oq xo'rozchalar so'yishga. Quyonning narxi 100 ming. Mana bu oq xo'rozlar ham 40 mingdan ekan, mana so'ylaykan xo'rozchalar 40 ming so'mdan mana. Shunday qilib bugungi bozorimizdagi videolar tamom. Nasib etsa yaqinda talablaringizga binoan uzunroq video tayyorlayman. Hozircha shu. Assalomu alaykum. Baraka biznes kanali kuzatuvchilari. Do'stlar, bugun ham G'ijduvon tovuq bozoridan video rolik tayyorladim. Bilaman videolarim kam chiqibdi, ya'ni vaqt kamroq, qisqa videolar. Harakat qilaman bu haftalardan videolarni uzunroq tayyorlashga. Ba'zi bir sabablarga ko'ra, ya'ni vaqt yetishmovchiligi bo'lib, shu sababdan ham kamroq videoga olyapman. Marhamat, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, biz boshladik. Yuz ming so'm xonak xo'rozcha. İki yüz ming so'm xo'roz. Brahma xo'roz. 60 mingdan. 60 ming so'mdan ana bedona. Yangi ushlangan bedalar. Ben 2 ming so'mdan o'rdak jo'jalar. Oğlanı kim karayınıysa. 12 ming so'm. 2 ming daha jo'jalar. 5 ming daha mana bular. Ana belakang sama. G'oz jo'ja mana 100 ming. Buni olaymi? Ha, yeganmi deyman. Nimcho'roqmi deyman. Bitta nar bitta gul. Yanga 300 ming berasiz, yana 100 ming beraman sizga. O'zingning qo'lni sizga. Nima biladimi? 10 ming desam bilaydi. Jersey gigant. 400 ming, 500 mingdan mana xo'rozlari.
Bir yuz ellik mingdan mana bular. 150 ming so'mdan jo'jalar. Quyonchalar 80 mingdan. Nari ikkami ham. Zeling desa beramiz. Ikkovini 150 ga beraman. Polvillik ham bo'ladi, chiste villikan emas, chachishtirilgan. Gibrid. Hibrid. Keyin nimalar bor? Kurka jo'jalar bor, 50 ming kami bor. Kurka jo'ja. 50 ming so'mdan mana kurka jo'ja so'raganlar uchun. 50 dan. Olti yuz ming so'm mana pari, g'oz. Bir par g'oz 600 mingdan. Sakson ming so'mdan mana tovuqlar, oq tovuq, yosh. Tuxumga tayyor qo'yib turibdi. Bir haftalik tuxum ayki, bir hafta. Ana jo'jalar ana. 10 kunlik bo'lana. Ana. 35-40 ming deyman. Anam tavuq ana. 3 ta tavuq qo'li 15 mingga beraman shu tavuqni. Ya bunaqa ekan yo'q. Aka sizni Kelishtirib beradilar. Nech pul bu? Katta quyon. 400 ming aka, planda. Nar modami? Nar. 400 ming so'm Cho'ri quyon plan bachchasi. Yana katta bo'ladi bu. Quyonlar 350 dan, bo'g'iz. bu qo'yasizmi? Ilkagi mana ko'k bo'g'ozana bilan bo'g'iz tepadagi. Bu qanaqa bilan turqat? Tovuqcha 80 ming so'm. Qara tovuqchani 80 ming so'm. 380 mingga sotdilar. Quyon katak.